Cadugar meni av qum dövüsünün keniga ilib o'tdi. Hay hay, u taraf ko'z yetmas yap-yeshil o'tliqkan. Behisob kali qo'y padillari, yilqilar, to'gilar o'tlab yeyilib yuribdi. Cadugar: Bu mollarni ko'rdingmi? Men seni mush mollarning semiz iti bilan boqaman, dedi. Men buningdan qum podshohi degani o'zi bo'lib, meni tamoq to'g'risidagi shakdan farq qilmoqchi bo'lib yetibdi deb faraz qildim-da. Shuningdan keyin u pishirib akirgan go'shtni yevadim yoki o'zim pishirib yedim. 15 yoshga kirgan kunim qeyri menga bugun tug'ilgan kuningni qutlaqlayman deb meni dasturxon raslangan bir uyga taklif qildi. Dasturxon katta raslangan ekan. Qeyri u yerda menga bugun qo'sh ma'rika o'tkazamiz. Biri sening tug'ilgan kuningni tabriklaymiz. Yana biri ikkimizning to'yini qilamiz. Ilgari kichik deb aygan edim. Endi yeshangmi, teningmi yetirdi, dedi. Men shu anla, hey ajib qolgan munofiq, mening so'zimni unutdingmi? Dedim-da, dasturxondagi butun bet pishirilgan qo'y go'shiga sanchiqliq pichoqni sharttada sug'urib qo'limga elib, pichoqning uchini ko'ksimga taqadim. Harakatim qat'iy edi. Cadugar aloqazada bo'lib ketdi. U oyog'imga bosh urib, Malika, unda qilma. Yo'sin jamolingni bo'zimi ko'rib turay, deb yalvirdi. U bir afsun bilan meni behush qilib qo'yib, nima qis qilishga qodir bo'lsa-mu, mening o'lib olishimdan qo'rqib, menga cheqilanmay keldi. Men bo'lsam, xosiyatli kun uchun yashab kelgan. Men bu yalmog'izga mundaq dedim. Shuni qayt qilamanki, birinchidan odam yemaysan. Ikkinchidan menga cheqilmaysan. Uchinchidan hamma uylarning eshigini ochib o'tsan. Men u uylarga erkin kirib chiqib yuraman. Mushu shartlarga ko'nsang, didorimdan bahra yurasan. U farmonbardorman, dedi. Shuningdan keyin bu pinhon qasr saroyini xohlagancha arlaydigan bo'ldim. U yerga dunyoning hamma boyligi, eng nafis hunar san'atlik buyumlar mujassamlangan ekan. Bularni tomosha qilib, odamning aql parosatiga tahsin o'qib, shular bilan ko'nglimni avutib yurdim. Yaqinda bir kitobxona uyga kirib qoldim. U yerda jodugarning bir sehrgarlik kitobi bor ekan. Shuningdan boshlab kitobdagi sehrgarlik ilmini o'rganishga kirishib ketdim. Jodugar buningdan xabarsiz. Hozir ba'zi sehr qilish ishlari qo'limdan keladigan bo'lib qoldi. Bu ilmni mukammal egallab olgan bo'lsam, allaqachon bu iblisni yer yuzidan supurib tashlaydim. Endi boshqa ishga kelsak, buningdan 3 oy ilgari men 18 yoshga to'lgan kuni ota-onamni eslab sirtqa chiqdim. Ufuq sahnasida kashki shafaq nuri usulga tushib jilva qilayotgan ekan. Men shu tarafga qarab turatdim. Birdan qip-qizil bir nemaning g'o'yildab uchib kelib, jodugarning o'g'usidagi o'tinlarning ustida to'xtaganligiga ko'zim tushdi. O'g'uziga chiqib qarasam, bir o'q bir o'tinga sanjilib turibdi. Qizil o'qi bog'langan qizil tovarga Shahzoda Amrul Jahon deb yozilgan ekan. Shu an 9 yil ilgirki g'oyibdan kelgan nida qo'lig'imda yangragandek bo'lib ketdi. Shuning bilan men xosiyatli kunning elchisi kelganligini jazm qildim. O'qni jodugarning ko'zidan yushirish uchun o'z xonamga akirib oldim. Shuningdan buyon kunduzlari har yon beqib, kechalari bedor yetib, bu o'qning egisini 4 ko'z bilan kutib keldim. Tönögün sizning kelganligingizni yoshirin ko'rib, ismingizni so'ragandan keyin jodugar sizni o'gizidan o'tin elib kirishga buyurgan paytda o'qni o'tinning ustiga sanchib qo'ydim. Malikaning so'zi mushiyaga kelganda shahzoda toqat qilolmay, "Malikam" deginicha qizni belidan tutib bag'riga besibdi. "Shahzodam", debdi Malika shahzodaning ko'ziga qarab turib. "Hozir bizga yanili savr kerak. Bu ko'llarga kelsak,
Bula sihirli kül. Cadigərinin aytqanını orundamaq sizning qo'lingizdan kelmaydi. Cadigar mening uning bilan odam yemaysan deb qilishgan shartim bo'yicha sizga ajallik qo'lini so'zanmadi. Lekin u sizni mushundaq eg'ir ishqa silib halsizlantirib, o'z ajali bilan o'ldirmoqchi. Malika ondan shahzodaning qo'lidagi tangnini ilib, suluq ko'lga cho'ktirib suv opdi-da, Әпсін o'qib yurib quruq ko'lga to'kibdi. Shu an quruq ko'l levigicha suvga to'libdi. Suvliq ko'lning suyi turaveribdi. Malika shahzodaga yana: "Jadigar kelib, ko'lni qandoq to'ldirding?" desa, "Siz, ata, sen menga shunday qilishni buyurding. Men deganingni bajo keltirdim. Uning nersiga o'tishni bas qilding?" debdi-da, hozircha xo'sh deb ko'zdan g'oyib bo'ldi. Shahzoda hang-tong bo'lib turishiga do'ng'oqlab jodugar yetib keldi. U ikki ko'lning suvga to'lib turganligini ko'ribla, juduni tutib, shahzodaning yoqasidan ilib silkib turib: "Hey Makkor, bu ko'lni kim to'shqizib berdi?" deb so'rabdi zarda bilan. Shahzoda Malika Xushro'yning aytqinini degandan keyin: "Ata, sen bu ko'lni kim to'shqizib berdi deysan-ku? Bu yerda sendan boshqa yana birari bor o'xshamamdi. Sana shuni aytib qo'yayki, heligo bir yutum suv sig'adigan cho'chakdek bu ko'lchak ekan. Mushu qumliqnimi suvga aylantirib o'talayman?" debdi. Jodugar gapni ketkizib qo'yib, yana bir odam borligidan bishorat berib qo'yganligidan xotirjamsizlanib, bu yigit ajab hushyor, sezgurkan-ku deb o'ylab, sal pastgo'yga tushib: "Balam, rastlık karametan bakken. Qiyirgan çığımda perverdigarım, tutumlu put, kolumu kol buludgan bir azimetini yetkizip beripti. Öğü berip keyin işçi var. Andın yana bir işini qıp verirsen." deb shahzodani uyiga boshlab ketibdi. Shahzoda semiz qo'y go'shini to'yib yebdi. Jodugar g'izodan keyin shahzodaga bir dona kichik paltini tutqizib, "Kaynimda mang" debdi-da, shahzodani agashtirib, boshqa bir qum dovisining orqasiga o'tibdi. U yerda osmon bilan bo'y talishib turgan, g'o'lig'i quchoq yetmaydigan yet tutib chinor bor ekan. Jodugar shahzodaga bu chinorlarni ko'zitib turib: "Bugün gün petishdan ilgari mush yet tut chinarni qo'lingdagi palti bilan kesib yiqitib, bir g'irishni o'tin qilib dövlaysan. Shunda qilolmasang, ko'rgulikni ko'rasan" deb bir orpinini bilan bir qoch suvni qo'yib, orqasiga qaramay ketibdi. Shahzoda kichik paltini chinorga shuncha zarb bilan to'xtamay urgan bo'lsa-mu, chinordan qo'zoqmi ajramabdi. Kun pastlabdi. Shahzoda o'limga belini bog'lab, jodugar bilan elishishga o'zini hozirlab turganda Xushro'y paydo bo'ldi. U shahzodaga: "Jadigar, sizning harakatingizni marab turvag'ashqa vaqtida kelanmadim. U hozir tamoqqa tutish qildi. Bularmi sehrli chinar? Siz paltini qo'yib, qo'lingizga o'qyani ep turing. Men ha deganda har bir chinarning dal o'tirisiga birdan o'q uzing" debdi. Shahzoda ko'nglida marganlikdan imtihon bersam kerak deb o'ylabdi-da, Malikaning deganidek tayyor bo'lib turibdi. Xushro'y ha deyishi bilan shahzoda orqa-orqadan 7 chinorga 7 tal o'q uzibdi. Chinorlardan dastlabda qaros ko'rsatdi. Keyin qiyo-chiyo qilgan ajoyib dahshatli sadolar chiqishi qilib, ko'zni yumib ochqicha bir g'irishdan bo'g'ilib, 7 joyda 7 tog'dek dövünüp ketdi. Biroq shahzoda qarasa, dövlengen narsa o'tin emas, go'sh bo'lib, ulardan chiqqan qon shu joyni qip-qizil bo'yab, qumga singib ketayotgandek. Shahzoda hang-tang bo'lgan holda, "Bu nima ish?" degan savol nazari bilan Malikaga qaradi.
asli chinar emas, jodugarning charog'larini bo'lashni qasdigan 7 devi ekan. Ular jodugarning mollarini haydab manganda, jodugar sezib kelib, ularni chinarga aylantirib etgan ekan. Shahzoda devilarning etiz beshida qildak o'yilib turgan go'sht sunaklariga bir qarab etib, malikaga rahmat aytmoqchi bo'lib, malika turgan joyga qarasa, u yerda malika emas, jodugar turibdi. Shahzoda hayronu has bo'lib qoldi. Shu chog'da jodugar buni kim qildi deb baqirib, ochchig'ida chetirab, zarbisidan piqirab, O'zim qildim ata. Ana, buni ko'r. deb 7 joydagi go'sht dövisiga sanchilib turgan 7 o'qni ko'rsatibdi shahzoda. Sening bu paltang hech nimaga qarg'a kelmaydi ekan. Oxiri o'z hunarim g'olib keldi. Sening kallang joyida emas taqiladi. O'ntiqaq o'xshaysan. Atdigan karomatlik ishkansan degan eding-ku. Shuni bilib turib, yana kim qildi degan animisi. Bular asli chinar emas, devilar o'xshaydi. Bu manzarni ko'rgan va shahzodaning so'zlarini anglagan jodugar uningga qattiq tegishdan sal tavirinib qopti. Lekin shu chog'da uning ko'nglida bu yigit qizni ip ketgili kelganmi nima degan bir o'y paydo bo'pti-da, dakki-dukkiga tushib qopti. Shuning bilan u bugundan qoldirmay bu yigitni ishtlarimga talitib o'ldirib, uning nusxasini jahondan o'chirib o'tishim kerak degan qarorga kelib, shahzodaga: Balam, bu devilarni ujuq turib, meni hamon bir kuni duch keladigan yo'shirin ofatdan xalos qilsan. Bu xizmating uchun seni alohida mehmon qilmasam bo'lmaydi. Uning u tarbiyaga yaylaq. U yerda qo'y damsan, kalı damsan, ot damsan, to'gi damsan, xuddi osmonni qoplab olgan bulutdek yamrab o'tlab yuriydi. Sen berib o'zing xohlagan moldan birini tutib kelgin. deb belidagi arg'amchini yeshib shahzodaga tashlab beribdi. Shahzoda xo'p debdi-da arg'amchini bog'lab, paltini beliga qistirib, o'q yosini mo'risiga esib, qilichini yalang'ashlab, jodugar ko'rsatgan tarafga qarab ravon bo'pti. Jodugar ushqandek uyga berib, malikaga: Chiroylig'im, sen mendan xafa bo'lma. Men bir yerga berib kelmoqchi bo'lib qoldim. Shunga asras zurriyati yusidan seni az vaqt ixtiyoring qo'yib berolmaydigandek turaman. debdi-da bir afsun bilan gumbaz shakllik bir po'lat uy bino qilib, qizni shu uyga band. Malika shahzodaning ishtilo bilan qonliq jang qilayotganligi, bu tarafdan jodugarning shahzodani kavob qilib yeyish uchun pichoq zig' ko'tarib ketayotganligi namoyon bo'ldi. Shahzodaning o'zi uchun tortgan jabri jafosi, muhabbatga bo'lgan beg'ubar mehri vafosi, visol sharobiga tashna umid va orzusining jodugarning oldida vayron bo'lib ketish oldida turganligidan bishorat topgan malika barliq sehriy yunarni ishga solib, uyning ichiga bir yurgan ekan. Uyning to'psida jingnining ko'zidek bir to'shik paydo bo'ldi. Malika shamolga o'zgarib, shu to'shikdan o'qdek itilib chiqib, shahzodaning oldiga tushibdi-da, shahzoda bilan ilishayotgan ishlarni bir afsun bilan toshga aylantirib ketdi. Ondan shahzoda: Shahzodam, tez yerga yumilang. Lachinga aylanasiz. Siz kaptarni o'ldirmoqchi bo'layotgan lachindek harakat qilib, meni o'z shahringiz tarafga boshlab uching. debdi-da ichida bir nimalarni o'qib shahzodaga yurgan ekan, shahzoda bir do'milabla lachinga aylanibdi. Malika bo'lsa kaptarga aylanibdi. Bundaq bo'lishi uxlab tushigimi kirmagan jodugar odam go'shi xumorida tishlarini bilab baxaromon kelayotqashqa, o'z ustidan uchib o'tgan lochin bilan kaptarni ko'rgan bo'lsa-mu, parvo qilmabdi. U yayloqqa yetib kelib, bir bo'lak ishlarning g'arq qon ichida o'lib yotganligini,
qog'onlarning toshqa aylantirib etilganligini ko'rgan chog'dala ko'ngli bir nimani tuyg'andek qilib, bir sakrab yelila o'zi bino qilgan gumbaz uyga keldi. Lekin Malikaning soyisimi ko'rinmabdi. U uyan buyan qarab, oxir gumbazda paydo bo'lgan to'shikni ko'rib qopdi-da. Ya u qiz mening hularimni bilib olgan. Ya heliqi yigit usta sehrigar. Ular birlashib qechibdi deb o'ylabdi. Shu chog'da uning xiyol aynigida boyli uchib o'tgan lochin bilan ko'k kaptar ko'rinibdi-da. Hey isi deb o'zini o'zi qochatlab ketibdi.